Qani, mana, do'stlar, to'ylar boshlandi mana. Hamma xizmatda. Sarvarxon do'st. Dum to'rashyapti mana. Bolalar uchun mana xizmatdamiz hozir. Yaxshi gap. E, buncha go'shtni kim yeydi, ey, yigitlar? Doniyorjon mana hozir qiymalar chiqarib kelishdi mana Latjon bilan. Oxunjon to'xtasinib, Mirjalolbek. Latifjon, Latifjon. Baqa ko'taring kallani, Sardorxon. Ana buni qaranglar. Buncha bolalarni ko'pligini ko'rib, Yemay kelmay qolganlar xijolat bo'lmanglar, biz o'zimiz yeb qo'yamiz. Yana telefon nima sinema qilib tashlaymiz. Hali u 12 da ham tushadi, kutasizlar. Sizlarni tiyishlaringni o'zim olib qo'yaman javob. Bitta nimaga Yeb qo'yaman. Sizlarni yeb qo'yaman, правильно bu deydi. Aniq. Bittangni ham tiyishim qoldi. Ey do'stlar, 12 ta bo'lsa, 12 tasini solaman. Ras, mana shu sho'rva solib qo'yaylikmi? Qachon pishadi? 2 soatda pishadi, onasini yemsa. Ya qara. Ha, men uyimga Nima deysizlar? Unag'i qiynalib.